Bo'ldi, jonim, qayerda ko'rishamiz bugun? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kim? Assalomu alaykum, do'stim, charchamayapsizmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Oldingizga bir iltimos bilan kelgandik. Ozgincha qarz berib tursangiz degandik. O'rtoq, bir tiyin pulim yo'q ekan hozir mani. Sani вечно pul yo'q, do'sting. Voy, Diyor meni. Do'stim, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Chorsu kishi Chorsu. Ha, o'rtoq, Chorsu ketasanmi? Yo, yana qarz kerak bo'lib qoldimi? Ha, yo'q, o'zim o'tib ketayotgandim. Charchamaysan. Ha, yur, xohlasang tashlab qo'yaman, o. Arenda mashinamda. Alo, ha. Yangi yo'lidan shu sen, o'rtoq, bir kelmaysan, bir aylanib o'tirardik. Uydamisiz? Hozir qo'raman, o'rtoq. Wow, yangi uylar qutlug' bo'lsin, jigarim. Ha, o'rtoq, kelur, kelur. Sana ishlagani keldimi shu uyga? Oldinga ozroq qarz so'rab kelgandim. Sanda bo'lmasa ham kerak. Mayli, charchama. Yuraklarim siqvording, o'rtoq. Ke beraman o'sha pulni. Bo'ldi. O'rtoq, Binama platformasida bu yerda normal движение qilsang bo'ladi. Xohlasang o'zini depozit to'ldirib beraman, mazza qilishlaysan. Xohlagancha kirib soqa qilsang bo'ladi bu yerda. Mandan qarz parz qilib so'rab o'tiraman boshqa. Mayli, o'rtoq, menga yoqdi lekin faqat bitta narsa, telefonim yo'q-da. Sani telefoning ham yo'qmi hali? Nokia'ga uстановка qilsa bo'ladimi? Nima? Nokia? Menda faqat shu telefon bor-da. Bo'ldi, o'rtoq, men senga o'zim telefon beraman. Mana shu uyimdan beraveraman, uylantirib ham qo'yaman. Mana Samsung Galaxy Tab. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, hozir ketaman, ketaman. Ha, mashinani sotdim lekin, ha, sotdim. Hozir bir minut. Qayerga tushib qoldi? Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Aka, mana shu yerdan o'tib ketayotgandim, hozir pulim tushib qolibdi-da. O'shani aka hozir qayerdadir tushirib qo'yibman, 10 ming dollar-da, aka. Ko'rmadingizmi? 10 ming dollarmi? Ha, hozir mashinamni sotib, aka, o'sha ketayotgan, hozir operatsiya pul kerak edi menga, aka. Aniq shu yerdan o'tib ketyapmidingiz? Qanday bo'ldi demashdi. Qanaqa qilib odam, men 100 dollar pulimiz cho'ntagimni har soatda qarab yuraman-da, realniy 10 mingni ham tushirib qo'yadimi? U bu kim bilan yurmaymidingiz, u bu kimga berib qo'ymaymidingiz? Aka, menga hozir срочно pul kerak edi. Hozir olib borib bermasam bo'lmaydi. Men bitta aka, siz ham inson, biz ham insonmiz. Chin ko'ngildan, по-человечески men sizga yordam qilaman-da. Mana shu yerda olib qo'ying, bir 600 cha pul bor. Onasini emsan, odamzoddan nima qoladi? Aka, mana shuni ham olib qo'ying. Ishoning, mana operatsiya bo'ladigan bo'lsa ishlating, mana adlishi mana shu telefonim ham sizga, aka. Aka, joning sog' bo'lsin, akam. Dishi aka. Men hozir bormasam bo'lmaydi, aka. Chin ko'ngildan aka, u bu xizmat bo'lsa, taqdir o'zi uchratadi, aka. Nima qilibdi? 600 dollar, soat, telefon. Yana ola olmayman-u. Voy bilan. Sanchibga-yu. Lo'q.